Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bu agat varianti ekilgan ko'ragimiz. Ko'rak kesishdi qismlari. Shpatel bilan astagina olamiz buni. Mana bu tartibda. Buni ko'rakda mutaxassis bo'laman desalar, mana shunday asta-asta kesib terib yuraverasiz. Mana. Kesamiz. Ha. O'sha bitta. Obunachilar bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Savollaringiz bo'lsa javob beramiz. Kimga ko'chat, urug', masalan, mana shunday kavrakdan daromad qilaman deydiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Nomerim 99 331 55 25.